O'likka ishlab zerikdingizmi? Akalar, u shaxsiy biznesingizni rivojlantiradigan payt yetib keldi. Rossiyada yurgan hamyurtlarimiz Azon va Viber's kurslarida do'stlar bemalol onlayn o'qib hamda offlayn o'qib daromadga chiqsangiz bo'ladi. O'zbekistonda yurgan yurtdoshlarimiz esa do'stlar Uzun va Viber's kurslarida ham onlayn ham offlayn kurslarni o'qib turib, o'zingizni shaxsiy biznesingizni rivojlantirsa bo'ladi do'stlar. Sof Akademiya jamoasi barchangizga juda yaxshi tanish. O'zimni akalarim bo'ladi do'stlar. Bilasizlar, sizlarga yomon narsalarni umuman tavsiya qilmayman. Meningcha, ikkilanib o'tirishga hojat yo'q. Hoziroq qo'ng'iroq qilib, Ramazon oyi uchun 100 dollarlik chegirmaga ega bo'lsangiz bo'ladi. O'z shaxsiy biznesingizni rivojlantiring. Biz sizlarga o'z hissamizni qo'shganimizdan xursandmiz do'stlar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سهل بن عبد الله رحمه الله شنو ديدي إنسان نجات يتماقشي بوسا 3 تنسي يتبار قسن بار يوغا 3 تنسي يتبار قب بوسن شو آدم نجات تبولاد برنسي حلال يسن ikincisi farz amallarını birinci orunda ada okusun, orkasıdan sünnet geri gelsin. Karin, farz, orkasıdan sünnet, halal lukma avval aytilini yaptı. Çünkü biz etekken farz ibadetler, nafil ibadetler, eğer lukmamız haram buladiyen olsa, kabul bu miydi? Sadar akıllı vaysiz, televizyonuz 2 metrli olsun ekranı, 1 metrli olsun, her kança haşamadlar ahirge madeli olsun. Lekin svet bulmasa o televizyon bizge payda kıma gendik. Biz 5 mahalmaz, 15 mahalmaz gibi yürsek, yilige her sefer haç kısak, her düşünme paşamba roza tutsak, nafı sadaka kısak, lekin top ekken pulumuz haram buladigen olsa. Bu amallarda bittiğinizde bizge askat mıydı? Hozirgi kunda odamlarning holati qanday? Hozirgi kunda ana shu tashqaridan bo'layotgan tashviqotlar, e'tiqodlar ta'sirida eng asosiy narsa qanaqa bo'lsa ham bo'lsa bo'ldi, dunyo bo'lsa bo'ldi degan tushuncha kelib qolingan. Bolasi latoxonada jugara sanatar ekan. Yaxshi topar ekan shu latoxonadagilar. Men aytib kelishiga qaraganda boshqa ish qilganlardan ko'ra yaxshiroq pul topar. Kam mehnat serhosil. 500 so'm, 1000 so'm har xil pul topib kelar ekan. Olib kelib beradi, hali ota joni bor, duoni qilib o'tiradi. Katta-katta duo qiladi, topganinga baraka bersin deydi. Shu odamni qilayotgan ibodatlari habada bo'ladi. Shu ibodatni harom o'qima bilan qilayotgan bo'ladigan bo'lsa. So'rab qo'ying, osoqol, qayerdan topyapsan pulni? Nimcha oson topyapsan pulni? Qayerdan olib kelyapsan buncha pulni? So'rab qo'ying bir amatta. O'zingizga rahmingiz kelsin. Halolmi, harommi, bormi? Demak, Alloh yaxshi ko'rgan. YouTube'da shu odam Endi faqir mi? Demek şu adam ziyonda. Ölçovlar yine mi bo'lgan? Qani bir tishlam haromlikni o'tib ketib qolib, gumonlikni o'tib ketib qolib, o'zini ko'kartirib qayt qilgan Abu Bakrga o'xshagan odamlar. Qani ölçovlar? Yaxshi hayot nima bilan edi? Iymon bilanmidi? Halollik bilanmidi? Ribo harom, noto'g'ri yo'l bilan topilgan g'ulul bilan, makr bilan, shubha bilan, makruh bilan, shubha bilan topilgan narsalar agar mana shu 6 ta narsadan bizni topayotgan pulimiz pok bo'lsa, demak shu pulimiz halol. Qaytaramiz. Harom, ribo, noto'g'ri yo'l, g'ulul, makruh hamda shubha. Mana shu 6 ta narsa yo'q bo'lsa, bizni topayotgan pulimiz halol ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarida va Qur'ondagi juda ko'p oyatlarda riboni qanchalik og'ir gunoh ekanligi siz bilan bizga bayon qilingan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Dirhamu riba ya'kuluhu rajulun wa huwa ya'lamu ashaddu 'indallohi min 36 zaniyatan." Riboni bir dirhamini bilib turib yegan kishining gunohi Allohning nazdida 36 marta zino qilgandan ko'ra gunohi og'ir bo'ladi. Haramligini, riboligini bilib turib yeyotgan odam 36 marta zino qilgan odamdan ko'ra gunohi og'ir bo'ladi. Shariat islomiya avvalambor bir gunohni qilishlikning yo'llarini hammasini bekitib qo'yib turib, harom qilib qilma deydi. Harom yegan odam hech qachon iymon lazzatini topa olmaydi. Masalan, mana haligi uyda taril kasb borlar haromni ko'rib qolsa, namoz o'qiyotganda imom yig'lab yuboradi.
Zorga özüm şapaladı. Kur'an eşitip yığılayken de görürsünüz. Şu biz adamlar da şu Kur'an'da eşitip yığılaştı. Yok da deysen. Şimdi onlar düşünmedi de Arap'ta onlar deyimiz. Kur'an ayetlerini eşitkeni de, namazda turgeni de, zikir bugeni de Allah'ını esletken de kim yığılaydı? Yani köprak yığılaydıgen adamlar, mali dünyası halal bugün adamlardı, iman lezzetini tatıştığı başkalarından asandı. Bu da yani başkaları tatmaya begenemez, bunu doğru düşünüyorum. Halaldı köpeğin adam, imanda lezzetini şunda tatadı. Yani eserlerde şunda kilitirlerdi. Kim gözünü haramlantıysa, nefsini şahvatlarından kaytarsa, kalbini daim takip kılı güze tutursa, yani ahırda halal lokumu yese, zihni ve farasatı hiç kaçan hata kılmıyordu. Şunu alayım mı? Akıl kuşu cahide bula dedi gene. Günahlardan özünü deyip, halal yese, kellesi cahide bula dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, لَا يَتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِ الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَ الْمَالِ اَمِنْ حَلَالٍ اَمِنْ حَرَامٍ Adamların üstlerine şimdi bir zamanlar geldi. Kişi özünün malını kayırdan o yana gider, şüphe kaladı. Yani halal mı, haram mı? İkilenip kaladı. Çünkü Peygamberimiz başka hadis derkenler, insanların üstüne şimdi bir zaman geldi ki, Ebu Davud İbn-i Macer rivayet. يَأْتِي عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يَبُقَ أَحَدْ اِلَّا أَكَلَ الرِّبَى Sahih hadis. Şimdi bir zamanlar buladı adamlar üstünde. Riba yemeğin adamı kalmıyor dediler. Sahabalar, ya Resulullah, hammasi yedi mi bir çekeden? Degende yok. مَنْ لَمْ يَأْكُلْ مِنْهُ يُصِيبْهُ غُبَارُهُ Yemeğen ege, ribanı çeneye vurup duradı. Yani, riba bile muamele kıyan adam bile muamele kılasız. Ribaya güvah bu kılasız. Ribada eşit kılasız. Riba bile şugulana dünya adamla uyge çakırada mecbur barıp kılasız. Ribanı çenge urmayan adam kalmayı dediler. Yani aynı zaman şimdi zamanlar ki riba aşkara ilan kılınadı, targib kılınadı. Teşvikat keti yaptı. Açık haram nesine teşvikat keti yaptı. Adamlar da gam taşı şu dünya bu kadar. Ticareti şişe sengillap kasa, koludaki pulu aboratı azayıp kasa ne kadar? İlacı yok mu kaldı da, tohtap kamasını aldım da, ne kadar yendi, hemen kadar yaptı. Özü maksatını medesiz, arkada kop kamaslık. Şimdi adamlar da ben körgen ben, öz gözüm bilen, bir dergi zorluk etken. Kımmet maşineler, zor kıyımlar, zor bir cihazlar bilen, bir iki zor yürüdü ki, yukarısı yokup kaptı. Ne dese, hem yokunu satıp, getirdi buraya kadar ticaretle gel. Sürüştürüp gelseyiz, ribaya, prosentke pulava gel. 20.000, 30.000 dolar da agen, üyünü zalokke koygen, 20.000 dolar, 30.000 dolar, bir tane geçip koygen adam ne kıladı? Elbette kımmet, kullas boydaka yaşaydı 2 yıl. Yani adamı, acabini kozatadı gönderse, şu skorluki pul alıp, har bulaykenliğini körüp duruyorum, adamlar ne kıladı? Hali kuddu bunge temiydi yandaka şu musibet. Men şu çabber var hemen. O halen ki sütkorlukki kolunurgen adamı Allah Ta'ala özü harkılışına ekken. Fa'zanu bi harbi minallahi ve rasulih. Allah ve rasulü tamamından özüyle uruş varlıken bilip koyular deydi. Allah vade kıl yaptı, harkıl hemen deydi. Fakat vakt. Bir ilmi, yer, lekin harb oluşu anak. Riba, sütkorlik, günah kabirelerden. Eğer bir adamga opasini bilan zina qilasanmi desa, bu adamın holi nima bo'ladi? Tepachasi tikka bo'lib ketadi. Onang bilan zina qilasanmi desa, ahvoli nima bo'ladi? Insonda aqli bovar qilmaydi bu narsaga. Lekin sutxo'rlik bilan shug'ullangan odamning gunohi onasi bilan zina qilgandan ko'ra og'irroq bo'ladi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar sahih hadis İbn Mas'ud'dan Arriba salasatun ve seb'una baban aysaruha mislu an yankiha racul ummahu. Ribani dedi Resulullah. 73 eşiği yani 73 kıl günahı var görünüşü. Bana şu günahlardan en yengili kişi özünü anası bilen
zino qilganlar yigit yengiladi deydi. 73 tani eng yengili qaysi desa onasi bilan zino qilsa riboxo'rda eng yengil gunoh shunday to'g'ri keladi. Alloh saqlasin. Alloh saqlasin. Ribo sutxo'rlik. Nafaqat shariat islomiyada, barcha samoviy shariatlarda harom qilingan. Hatto yahudlarning shariatida ham o'zaro bir-biri bilan muomala qilganda ribo harom. Ular boshqalar bilan muomala qilayotganda riboga pul beradi, lekin o'zaro bo'lsa riboga emas, qarzga berishadi. Nasroniylarda, mana Luqo Injilida shunday bir qatorlar bor ekan, agar odamlarga qarz bersangizlar, ulardan mukofot kutmanglar. Ya'ni qarz berib turib foyda olaman dema, sutxo'rlikka pul berma deyapti nasroniylarda kitoblarida. Unda qanday fazil qoladi o'rtalarda deyapti. Ya'ni boy bo'lib turib yordam qilmasang, seni boyligingdan nima foyda degan. Bu samoviy shariatlar ekan. Johiliyat davridagi arablar ham riboni harom deb bilgan. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarixini o'qiganimizda shunday bir joyga kelgan ediki, Ka'batullohni ta'mir qilishlikka ehtiyoj tug'ildi. Devorlarni g'ishlarni yiqitishdi. Endi qaytadan devorni urishga kerak bo'lganda Quraysh aytishdi. Bu Allohning uyi. Bunga faqat halol pulni sarflaymiz, harom pullarni sarflamaymiz. Harom pul nima edi? Mahri bag'i, zino bilan topilgan pul. Odamlarga zulm qilib pul topadigan odam bu puli hamda ribo. Mushrik bo'lgan, johil bo'lgan Quraysh arablari ham johiliyatda riboni haromligini yaxshi bilishgan. Shariat islomiyada riboni haromligi haqida qat'iy Qur'onda oyatlar nozil bo'lgan. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha va zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqingiz. Va agar chindan mu'min bo'lsangizlar, sutxo'rlik sarqitlarini tark qilingiz. Ya'ni odamlarga bergan qarzlaringizdan chiqadigan foydasini olmangiz. Iymonni sharti bo'lyapti. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar iymon keltirgan bo'lsanglar, sutxo'rlikni yig'ishtiringlar. Agar shungacha qilingan bo'lsa, hozir qilinayotgan bo'lsa, muomalalar bor bo'ladigan bo'lsa, Allohdan taqvo qilaylik. Onasi bilan zino qilgan bilan teng deyapti. Yig'ishtiraylik. Oxiri xor bo'lishiga ming marta aniq. Faqat qachon degan savol turib xolos. Fa in lam taf'alu fa'zanu biharbi minallohi va rasulih. Endi agar farmonimizni qilmasangiz, u holda Alloh va payg'ambari tomonidan bo'lgan urushni bilib qo'ying. Alloh taolo o'z urush e'lon qilishiga aytilmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Akilu riba mukiluhu va katibuhu va shahidahu idza lamasu zalik. Mal'unin, mal'ununa ala lisan Muhammad va ila yawmil qiyamah." Riboni yeyuvchisi, riboni yediruvchisi, yozuvchisi, guvoh bo'luvchisi Muhammad alayhisalomning tili bilan qiyomatgacha la'natlangan deyilyapti. Shu pul kerak edi, ishora qilib qo'y desa, u palonchi shu prosentga pul beradi dedingiz, siz ham sheringiz. Addalu ila shay kafolihi. Bir ishga dalolat qilgan odam shu ishni qilgan bilan barobar. Biz eng kamida riboga olyapman desa, riboga beryapman desa, indamay qo'yishligimiz ham rozilik bo'lib qoladi. Eng kamida bu harom, bu narsani qilma, Alloh bu narsani man qilgan deb qo'ymasak, biz ham sherik bo'lib qolishga xavfimiz bor. Mana aytilindi-yu, chang uradi ishonmasada. Hech bo'lmasa eshitasiz-da prosentga pul olganini. Endi nima qilay, iloji bo'lmay qoldi deydi. Ribo gunoh kabiralardan deb aytdik. Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatahabbatuhu ash-shaytanu minal mas. Sutxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida jin chalgan majnun kabi turadilar. Jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay oldi sotdi ham sutxo'rlikning o'ziku deganlaridir. Ahallallohu bay'a va harrama riba. Nima endi oldi sotdi savdo ham o'sha riba deganida Alloh taolati yo'q. Oldi sotdini Alloh halol qildi, riboni harom qildi dedi. O'zi riba haqida alohida darslar bo'lishi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida bir sahoba 1-2 kilo yangi uzilgan xurmo olib keldi. O'rtaga qo'ydi. Hali Madinada pishirib ulgurmagan. Qayerdan oldingiz buni dedi? Uyimdagi o'tgan yili pishgan xurmoni qoqisidan 2 kilo berdim. Yoki 3 kilo berdim. Uni evaziga yashangadan yangisidan 2 kilo oldim deganda bu ribo dedi.
Narsani narsasiga, narsaga bitta jinsdagi narsani o'sha jinsga almashtirishlik ziyodasi bilan ribo bo'ladi. Hozir menga 4 ta shubha berib turing, bahorga chiqib 5 ta qilib beraman. Olib borib sot dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Chiqqan puliga o'sha yashangini svejisini olib ketdi. Bu juda bu nozik joylar juda ko'p. Mashhur furushlarda aytganmiz. Bunda sotiladigan mashina bor. Bunga mashina kerak, sizda ma'lumot bor, informatsiya bor. Shu o'rta turmoq qo'yasiz. İş kıp koyarsınız. Bizi salaf-ı salihlerimizden İmam Abu Hanife, İmam-ı Şafi, Fuzal ibn Yas, Sufyan-ı Sarilatken eken, Allah'ını bitti ekenliği hakkı dediği ilimle örgengeninden keyin, birinci orunda kereb oladı gönderse, aldı sattığını bilişin, talah nikahını bilişin, hayızlı kestik hükümlerini bilişin degen eken. Bana salda göre eken buradalarımızı kança faizli salda kitabını okuyan şeriatımızda. Ömer ibn Hattab, Ali ibn Abi Talibler, bizi bazarlarımızda şeriat ilmini bilmeyen adam sadaka kılmasına hüküm kıyken eken. Allah rahmet kıyken adamlar sorup duradı. Ben demin de bu oldu, halal mı haram mı dedi. Bu mesem kete uğradı. Özü razı olu bir deyip koyardı. Bana sütkorlik, ne mi? Sütkorlik sadaraklı var. Siz 10 son verirsiniz, bir aydan ki 11 son kul kadar verirsiniz. Şu. Faydası nak durupdu. Faydası zahir durupdu. Bu insanın gözü zahir durupdu. Allah Teala aytadi: "Yamhaqullahu riba ve yurbi sadaqat. Vallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim." Mana eshitib turinglar. Alloh sutxo'rlikning foydasini yo'q qiladi va sadaqalarning foydasini ziyoda qiladi. Alloh har qanday sutxo'rlikni halol deb biladigan ko'rnamakni va sutxo'rlik qiladigan jinoyatchi kimsani sevmaydi. Alloh aytayapti, sadaqani ajrini, sadaqani foydasini ko'paytirib beraman, sutxo'rlikni yo'q qilaman. Mana yo'q qiladi so'zining ma'nosi dunyoda deydi ulamolar. Sutxo'rning puli ko'p bo'lsa ham barakasi bo'lmaydi. Ibn Abbos aytadi, yo'q qiladi degan maqsad Alloh bu sutxo'rlik bilan topgan odamni namozini, ro'zasini, zakotini, hajini, sadaqasini, hatto siylay rahmini ham qabul qilmaydi. Bu odam xolagani qilaversin, agar sutxo'rlikni tashlamaydigan bo'lsa, xolagan ishini qilaversin. Chunki namoz o'qisa ham foydasi yo'q, zakot berib haj qilsa ham foydasi yo'q bu odamga. Shuning uchun qaraylik atrofimizni, so'raylik akalarimizdan, ukalarimizdan, pulingda shu ribo yo'qmi? Alloh saqlasin. Nasihat qilaylik bir-birimizga. Riboxo'r, sutxo'r odamni oladigan jazosini bilan. Sumra ibn Jundub roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishi aytadi: "Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qib bo'lganimizdan keyin ba'zida sizlardan biror kishi tush ko'rdimi deb so'rardilar." Tush ko'rganlar aytardi. Kunlarda birida yana so'radi. Hech kim tush ko'rdim deb aytmaganida payg'ambarimiz ana shu Isro va Miroj darslarida aytganmiz buni. Tush ko'rganligini aytdi-da, tushida mana haligi yetimda molini yegan, gap tashigan, zinokorlarning qatorida ana shu Isro va Miroj kechasida ko'rgan ishlaridan riboxo'rlarning holati haqida bayon qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketib borar ekan, u kishini yetalab ketayotgan ikki kishi bilan osmonga qarab yotgan xorni xuddi bir uyda katta keladigan kishilarni ko'rdi. Ular yerda yotar ekan, Fir'avn xonadoni u yoqqa bu yoqqa tepalab o'tar edi. Mana bilamiz, annaru yuraduna alayha ghuduwa va ashiya. Fir'avn xonadoni qiyomat qoyim bo'lguncha ertalab bir marta, kechki payt bir marta jahannam o'tiga solib turiladi. Ana shu azobiga borib kelishlik yo'lida ikki mahal ana shu qorni katta kishilarni tepalab o'tadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey Jibril, bu qorni katta kishilar kimlar deganida bu sutxo'rlar deb javob beradi. Odamga bitta ta'sir qiladigan narsa sutxo'rlik qilib shuncha puling bormi qo'lingda yig'la. Chunki sutxo'rlik qilmaganingda ham shuncha pul bo'lar ekan qo'lingda. Alloh rizqinga shu pulni yozgan ekan, sen harom tomondan olsang faqat xolos. Agar halol tomonga uzatganingda ham Alloh peshinangga yozgan ekan bo'lar edi. Endi hamma sutxo'r ham zo'r emas qarasangiz. Pulini undirib yurganlari bor, prosentiga prosentini qo'shib. Rizq tushunmaganligidan. Alloh taolo sutxo'rlik bilan shug'ullanganlarga va'id nima qildi? Fa illam taf'alu. U holda agar to'xtamasanglar ribodan Alloh va payg'ambari tomonidan bo'lgan urushni bilib qo'yinglar. Endi dunyoda 3-4 chaqasi deb turib, arzimagan dunyoda 3-4 chaqasini deb turib, oxiratda abadiy azobga qolib ketishlik aqlli kishining ishi emas. Riboni ko'payishi, yurtdan baraka ketishi,
hamda mana shu yurtga Allohning g'azabi, Alloh taolaning azobi tushishligiga sabab bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar bir shaharda yoki qishloqda zino va ribo oshkor bo'lsa, ular o'zlariga Allohning azobini halol qilib olishadi. Zino o'limni olib keladi, ribo barakotni ketishligini olib keladi. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu dan keltirilgan hadis: "Vallazi nafsi Muhammadin biyadihi la yabitanna nasu min ummati ala sharrin va batarin va labin va lahbin fayusbihu qiradatan khanazir bi istihlalihim al-maharim." Imom Ahmad musnadda keltiradi. Payg'ambarimiz qasam ichib aytayaptilar. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, mening ummatimdan bo'lgan bir toifa kishilar kunini o'yin kulgi, bekorchilik, haddan oshlik bilan o'tkazadilar. Kechkirganda uxlaydilar. Haromni halol deb, haromlarni halol qilib olganlari, aroq ichganlari, ribo yeb, ipak kiyim kiyganlari sababli ular tong otganda to'ng'iz va maymunlardek tong ottiradilar. Ya'ni to'ng'iz bilan maymunga aylanib qoladi degani emas. Xuddi to'ng'iz maymundek yashab, to'ng'iz maymunda uyg'onadi. Kimlar? Ribo deganlar. Darsimizni Shayx Muhammad Hassonni o'zini ma'ruzalarida birda keltirgan bir qissa bilan nihoyalaymiz. U kishi aytadi. Misrlik katta olimlardan u kishi Mansura shahrida deydi, payshanba kuni manaqa kechki payt u kishining darsi bor ekan, payshanba kungi darsimizni boshlashlikdan avval masjidga chiqishligimdan burun, masjidga chiqishimdan avval meni oldimga bir yosh talaba yigit keldi-da, qattiq bir yig'lagan, g'amga botgan holatda kirdi. Kirdi-da, ey shayx, ko'pchilikni duosi ijobat. Mana shu majlis, muborak majlisda kishi o'tirgan kishilarni duosi sababli Alloh taolo duoimizni ijobat qilsin. Otamni haqqiga duo qilib bering dedi. So'raganimda otasi vafot qilganligini aytdi. Alloh rahmat qilsin otangizni dedim. Lekin u bola otam nohaqda bir achinarli xunuk holatda jon taslim qildi. Jamoatdan duo bering dedi. Otasini tarix hissasini so'raganimda u otam Alloh uchun bir rakat namoz o'qimagan odam edi. Men benamozlikni katta qanaqa katta gunoh ekanligini yaxshi bilaman. Lekin otangiz haqida to'liqroq gapirib bering. Shoyat men odamlarga ibrat uchun gapirib bersam shu qissani deydi. Otam bir rakat ham namoz o'qimagan edi. Jismonan nihoyatda sog'lom, biror marta og'rimagan, biror marta kasaldan shikoyat qilmagan baquvvat odam edi deydi. Ana shu vafot qilgan kuni otam bilan tushli ovqat qildik. Biz oshxonada turar ekanmiz, otam qornida qattiq og'rini sezdi-da, yeganini qayd qilishlikka majbur bo'ldi. Hojatxonaga kirib ketdi. Hojatxonaga kirib, tizzasini yerga qo'yib, hojat qilinadigan o'ringa tumshug'ini tiqib qayd qilar edi. Har o'kira kelganda, qayd qilishlik kelganda tumshug'ini tutadi, qayd qiladi, turadi. Biz oshxonada turib, hojatxonada bo'layotganini sen eshitib turdik. To'satdan qattiq bir ovozni baqirdi-da, qattiq bir ovozni eshitdik, birdaniga jimib qoldi otam dedi. Shoshib kirganimizda otam ikkala tizzasi yerda, yuzi esa ana shu hojat qilinadigan o'ringa botgan holatda turardi harakatsiz. Otamni ko'tarib olganimizda jon taslim qilib bo'lgan edi. Yuzi hojat o'rnida turardi. Shayx Muhammad Hasan aytadi: "Men bitta narsani so'rayman sizdan o'g'lim. Bitta narsani. Uyingizga boring. Uyingizga borib onangizdan otangiz nima ish qilganligi, hayotni nima bilan o'tkazganligini so'rab keling." Yigit bordi, onasidan so'radi. "Otam nima ish bilan shug'ullanadi?" Onasi yig'lab javob berdi: "Bolam, otangiz odamlarga riboga, sutxo'rlikka pul berardi." Qarang, og'rimas ekan. Og'rimas ekan. Shunday odamlar bo'ladi. Sutxo'rlik bilan tirishib qiladi, bitta joyi og'rimaydi. Nimaga? O'zi og'rish ham ne'mat. O'tgan darsimizda aytdik, joningizga bir og'riq yetsa, tikan sanchilsa, badaningiz og'risa, gunohlaringiz kafforat bo'ladi. Alloh taolo bemor qilib, 1 yil, 2 yil yotib jonini olgan bandalarga rahmi kelibdi. Gunohlarini dunyoda tozalab turib ketibdi. Ha, bu og'rimagan. Bu bola kelib shayxga aytib berdi. Shayx: "Ha, ha,
Ana şu. Ana şu. Onu mana shunday bir xor iflos holatda jon taslim qilishligini sababi o'shi. Alloh man qilgan ishni qiluvdi. Haromdan yegan edi. Harom bilan badani o'sgan edi. Harom bilan go'sht semirgan edi. Jon taslim qilgan joyi ham harom joyda bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday bir achinarli holatdan hammamiz o'zi bir asragan bo'lsin. Sutxo'rlikdan o'zi bir panoh bersin, aralashib qolishlikdan. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sutxo'rlikka qo'l urib tiyilmagan kishilarga Alloh taolo ularni xor qilishligini aytgan. Nima sababdan mana shunday holatga tushdi? Sutxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida qabrlaridan jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay oldi sotdi ham sutxo'rlikning o'ziku deganlaridir. Holbuki Alloh bayni halol, sutxo'rlikni harom qilgan. Bas kimga Parvardigoridan maviza, nasihat yetgach sutxo'rlikdan to'xtasa, u holda avval o'tgani o'ziga va uning ishi Allohga topshiriladi. Va kim sutxo'rlikka qaytsa, o'shalar jahannam egalaridir va unda abadiy qolajaklar. O'sha yozib qo'yilgan narsalarda bir ko'rgan edim. Bir shayx minbarda o'tirib, o'quvchilarga dars beryapti. Dars beryapti. Shunday gapirib turib, dek joyiga kelyapti. Ikkinchi marta gapirayotganda shunday yig'ilib tushdi. Odamlar deyishganmiz, sajda qilganda ketganlarda. Odamlar deyishganmiz, sabo vaqt turib shunday to'xtab qolganligini eshitganmiz. Bu insonning hayotda qilgan e'tiqodi, qilgan amali hamda yegan luqmasiga bog'liq bo'ladi. Maqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigran servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.